Assalomu alaykum kanalim muxlislari. Bugun sizlar bilan qizil lavlagidan juda ham mazali salat tayyorlaymiz. Bu gemoglobini pastlarga juda foyda ham qabziyatni oldini oladi. Bizaga lavlagilar kerak bo'ladi. Qaynatib pishirib tayyorlab olganmiz. Endi yong'oqlarni mayda bo'laklarga bo'lib olishimiz kerak. Juda ham mayda emas, nohatdek bo'lsa bo'ladi. Ekranda ko'rib turganimizdek, yong'oqlarni ham tayyorlab olamiz. Yana bizga olxo'ri turshagi kerak bo'ladi. Olxo'ri turshagini ham mayda qilib to'g'rab olamiz yoki o'zimiz xohlagandek qulay bo'laklarga bo'lib to'g'rab olamiz. Hozirgina aytib o'tganimdek, bu juda ham foydali hamda mazali salat. Mana olxo'ri turshaklarini ham tayyorlab oldik. Endi qizil lavlagilarni parak-parak bo'laklarga bo'lib, somoncha shaklida to'g'rab olamiz. Xohishga ko'ra qirg'ichni yirik tishdan chiqarib olishingiz ham mumkin. Bu salatga bugun men mayonez qo'shaman, lekin mayonezsiz tayyorlasa ham bo'ladi. Piyozni qovlamiz, yog'da piyozni qovurib olib, salatga qo'shamiz. Va aralashtirib olamiz. Ana o'shandagina mayonez qo'shilmasa ham bo'ladi. U ham juda mazali chiqadi. Hamma narsalarni tayyorlab oldik. Endi chuqur idishga solib, birinchidan aralashtiramiz. Bizaga yana bitta tish chesnok kerak bo'ladi. Uni ham qirg'ichni mayda tishidan o'tkazib yuboramiz. Tuz sepamiz. Tayyorlab olgan masalliqlarni birin-ketin solamiz. Albatta bu salatni tayyorlab ko'ringlar, unaqa ko'p masalliqlar ketmaydi, tez tayyor bo'ladi. Mana hozir 2 osh qoshiqda mayonez solib, yaxshilab aralashtirib olamiz. Bu salatni nafaqat kundalik yeyishga, balki mehmon kutganda ham tayyorlashingiz mumkin. Bu ham mazali, ham ko'rinishi ham chiroyli. Maslagi hozir chiroyli qilib idishga solib, bezatib dasturxonga qanday tortishlikni ko'rsatib beraman, ham tavsiya etaman. Salatimiz tayyor bo'ldi. Mana idishga ham chiroyli qilib sovoldik. Endi ustidan maydalangan yong'oq sepib chiqamiz. Chiroyli qilib. Ushbu salatni tayyorlab ko'ringlar va salat yuzasidan fikringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Shunday qilib azizlar, keyingi videolarimda g'oyibona ko'rishguncha Allohga omonat bo'ling. O'zingizni ehtiyot qiling. Bu salatni albatta tayyorlab ko'ring.